Bugungi kunda mamlakatimizda yashirin iqtisodiyotni qisqartirish, soliq bazasini kengaytirish hamda byudjet daromadlarini oshirishga qaratilgan tizimli islohotlar izchil amalga oshirilmoqda. Shu maqsadda qabul qilingan qonun hujjatlarining ijrosini ta'minlash yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Xususan, Respublika prokurori tomonidan sohaga mas'ul vazirlik va idoralar rahbarlari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda yashirin iqtisodiyotni qisqartirish, soliq to'lovlarini to'liq va o'z vaqtida undirish hamda byudjetga qo'shimcha tushumlar manbalarini aniqlash masalalari chuqur tahlil qilindi. Yig'ilish yakunlari bo'yicha tahlillarga asoslangan holda tegishli tashkilotlarga aniq vazifalar belgilanib, byudjetga qo'shimcha tushum imkoniyatlarini samarali ishga solish bo'yicha topshiriqlar berildi. Amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida respublika byudjetiga qo'shimcha ravishda 517,1 milliard so'mlik tushumlarni undirish bo'yicha yo'l xaritalari tasdiqlandi. Ushbu yo'l xaritalari ijrosi doirasida 327,2 milliard so'mlik qayta hisobotlar taqdim qilinib, bu borada tuzilgan ishchi guruhlar tomonidan jami 13 ta yo'nalish bo'yicha tegishli tartibda o'rganishlar va targ'ibot tadbirlari tashkil qilindi. O'tkazilgan tadbirlar natijasida jami davlat byudjetiga 233,3 milliard so'm undirilishi ta'minlandi. Bir gana kariyerlerді айтатын болсақ, K-контрол elektron tizim arqali sanlastыру нәтижесінде өткен жылға қарағанда 300%-дан асым түсімге ерісіп. Базарларды, смарт базарлар санластыру нәтижесінде өткен жылдың осы дәуіріне салыстырғанда 30%-дан артық түсімге ерісілді. Импорт қылынған шаруа малларını талқылағанымызда 2024-2025 жылдар давамындағы импорт қылынған маллар табар айланбасы көрсетпестен реализация қылу нәтижесінде бюджетке қосымша 60 миллиардтан зият пұл анықталып, соны 14 миллиардтан артық пұлдар бюджетке өндірілді. Балықшылық тарауында өткізілген талқылау нәтижесінде 20 миллиард сом пұл анықталып, сонdan бюджетке 1,2 миллиард сом пұлдар өндірілді. Bundan tashqari yashirin iqtisodiyotni qisqartirish hamda maishiy korrupsiyaning oldini olish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tashabbusi bilan Respublika soliq boshqarmasida bozorlar, karyerlar, savdo, tibbiyot kabi 10 yo'nalishlarni raqamlashtirish, raqamli monitoring, tahlil va nazoratni sifatli amalga oshirish imkonini beruvchi situatsion markaz tashkil qilindi. Mazkur markaz faoliyati yashirin iqtisodiyot ulushini qisqartirish, soliq tushumlarini oshirish va iqtisodiyotning shaffofligini ta'minlashga xizmat qiladi. Қарақалпақстан Республикасында жасырын экономиканың үлесі 2025 жыл бірінші ширегінде 15,2% құраған болса, 2026 жылы бірінші ширегінде 14,4% құрап, яғни 0,8%-ға қысқарды. Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы hamda салық басқармасымен біргелікте 8 бағдарда, яғни 8 жөнелісте 307 миллиард сомлық қосымша режелерді анықлап бюджетке өндіруді мақсат етіп қойдық. Бұл бағдарда бірінші үйін жағдайына 105-те 2 миллиард сомлық қосымша деректер бюджетке өндіруі тәмінленді. Umuman sohalarning raqamlashtirilishi natijasida byudjetga qo'shimcha manba o'tgan 2025-yil 5 oyida 43 milliard so'm aniqlangan bo'lsa, joriy yilning o'tgan davrida 83,9 milliard so'mni tashkil qilib, 40 milliard so'mga oshdi. Yashirin iqtisodiyotni qisqartirish borasida ko'rilgan choralar natijasida joriy yilning 5 oyida davlat byudjetiga 1 trillion 735 milliard 200 million so'm tushum ta'minlandi. Kuzatilmaydigan iqtisodiyot 33% ga, rasmiy iqtisodiyot 18,6% ga, yashirin iqtisodiyot 14,4% ga kamayishiga erishildi. Bugundan boshlab so'mda 9 yo'nalish bo'yicha o'raylik bozor, Jo'sh ilati yo'nalishi bo'yicha qo'shimcha qulayliklar yaratu maqsadida, yashirin iqtisodiyotning oldini olish maqsadida haydovchilarimizning xavfsizligini saqlash maqsadida shunday terminallarimizni qo'yapmiz. Zamonaviy bu qanday qulayliklar bu onlayn plastik bilan to'lem sistemasidan o'tkazilyapti. Bosqichma-bosqich. Shuningdek, yashirin iqtisodiyotni qisqartirish va soliq bazasini kengaytirish borasida hududiy prokuratura organlari tomonidan ham manzilli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Qo'ng'irot tumani prokuraturasi tomonidan tegishli mutasaddi tashkilotlar vakillari bilan hamkorlikda ishlab chiqarish korxonalari hamda tibbiyot muassasalarida o'rganishlar o'tkazilib, mavjud imkoniyatlar va muammolar tahlil qilinmoqda. Beruniy tumani prokuraturasi tashabbusi bilan maxsus shtab va ishchi guruhlar tashkil qilinib, tadbirkorlik subyektlarida uchrashuvlar o'tkazilmoqda.
o'tkazilmoqda. Ularda tadbirkorlarga qonuniylikdagi yangiliklar, soliq intizomi va yashirin iqtisodiyotning salbiy oqibatlari bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birga qator xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyati o'rganilib, qonunchilik talablariga rioya etilishi yuzasidan amaliy choralar ko'rilmoqda. Tuman prokuraturasi tomonidan yashirin iqtisodiyot ko'lamini qisqartirish, soliq tushumlarini oshirish hamda sohadagi qonun buzilishlarning oldini olish borasidagi ishlar doimiy nazoratga olingan. Xususan, byudjet tushumlarini ta'minlashga qaratilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori va Yuqori Kengash raisi tomonidan imzolangan 13 ta yo'nalish bo'yicha ishchi guruh tomonidan amalga oshirilgan ishlar muhokama qilinib, mas'ul tashkilot va idora rahbarlariga tegishli topshiriqlar berildi. Shuningdek, tuman prokurori tomonidan tumanda faoliyat yuritayotgan karierlar, foydali qazilmalarning qazib olinishi, yuk avtomobillari tomonidan tashilayotgan mahsulotlar uchun har bir qatnov bo'yicha yuk xatlarining rasmiylashtirilishi hamda raqamlashtirilgan avtomobillarning faoliyati o'rganildi. Bundan tashqari, tumandagi Qiyat chorva mol bozorining faoliyati o'rganilib, ushbu mol bozorga sun'iy intellekt texnologiyasi asosida ishlovchi aqlli kamera o'rnatilib, soliq organlarining axborot tizimiga integratsiya qilindi. Natijada bozordagi savdo jarayonlarining shaffofligi ta'minlanib, yashirin iqtisodiyot va maishiy korrupsiya holatlarining oldi olinishiga erishildi. Umuman respublikada bu boradagi ishlar davom etmoqda.